Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugungi videomizda Panchkent shahri Yakkasada qishlog'idan olib boryapmiz. Ya'ni eski maktabni bugun sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Kechagi videoni kimdekim ko'rgan bo'lsa, bu videoni yaxshi tushunadi. Ko'rmaganlarga tavsiya qilamiz kechagi videoni ko'rishni. Yaxshi tushunib olasiz nima bo'layotganini. Xullas, mana shu avariyali holatdagi maktabni sizlarga bugun ko'rsatib o'tmoqchimiz. Eslaringizda bo'lsa, pul yig'ayapmiz yangi maktabni ta'miri uchun. O'shanga ozroq susroq yig'layapti. Ishonmaganlar uchun mana shu maktabning holatini bugun ko'rsatib o'tamiz. 38-chi umumta'lim maktabini avvalgi holatdagi maktab bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ketdik. Aziz do'stlar, mana kirishdan boshlangan mana shu shtukaturkalarni nima deydi, qulash jarayoni hamma joyda. Shtukaturkalar qulab tushyapti hamma yerda shunday. Mana shu supuruvchilar, strashlar, ya'ni har kuni mana shu koridordan bir xaltadan turpoq supurib oladi. Hamma sinfda shunday holat. Mana devorlarni ko'chib tushib ketgan ko'rkalar, mana xullas birinchi sinfga kiramiz. Mana ko'rsatdim, eshiklarni orqasiga qo'yaman. Mana supurgan kunda ham qolgan devorlarni ketdi, shunday turpoqni yotibdi. Mana shu yerdan har kuni misol, mana endi koridorda dupurlab yuradimiz, sirasi tushadi hammasi mana. Ko'chib yotibdi hammasi ko'kullab qolgan. Yana bir oy, ikki oyda uyib qulab tushadi. Shtukaturkalar. Yerlar mana orqalari, bitta sinfni o'zida shunchada do'stlar, tasavvur qilinglarki, biz maktabda qanday yo'q. Ben de kursatım ki tapiskele abone görüyoruz bunu. Rahşit. Adam körü bir laskiler. Şu mektepten ketkenimizde bizden şöyle talim ogenimiz 9 yıl oldu. 9 yıl oldu ki tasavvurumuz indi mi? Bunlar yakşıydı. Hazır. Hem müziği böyle yamalgen boşluğa giren. Yamalgenden taşkarı yine şu kol attı dostlar. Bu yamalgen mensetleri ucuz bugün benimce. Aziz do'stlar, mana pollarda ahvoli ham shunaqa. Bir joy cho'kib yotibdi, bir joy singan, bir joyda patolog tushib ketgan, har xil shunaqa bo'lib yotibdi. Kalidorlarda mana do'stlar, tamom bo'lgan farsha taxtalari va shu mana devorlar ko'chib tushyapti, hamma joy shtatib keladi. Mana eshiklar hatto yopilsa, mana sizlar ko'chib tushadi, hammasi ko'ryapsizlar. Mana yerlar ham mana mayda-mayda ta'mir qilishgan, mana ko'chib ketgan joylarda mayda-mayda suv o'chgan. Patolog mana shu yerda tushib ketgan. Mana voy bilan suv otma qilib qo'yishgan, mana yerda o'pishgan bular. Bitta hali shundaygina nima qilib qo'yishdi. Bu endi nima deydi, kimnidir boshiga tushib ketsa, kim bilan nima bo'ladi? Xudo ko'rsatmasin. Lekin hozir mana maktabda nima deydi, koridorlarni tang, bu yoqda ko'rgan bo'lsangiz, endi yaxshi o'qiydi xudo xolasa. Bu yerda hozir svet ham yo'q ekan, sharoit shunaqa endi, nima deysiz, syomkaga qanaqa tushyapti bilmayman hozir. Muhriddin kelgan yo'qmi? Yo'q. Вообще мужа стоит. Турпах қараң, битта синфтан бир сатли турпах төшнимон да. Мена тийнимон момайтда. Шундай ҳолатда ўқувчилар ўқиб ётди, дўстлар. Бу шкатулкалар бари қулаб кетади. Мен эди қуладан нича, бу ерди жомаган, ҳар ерди қуладан шунча шуйтиб жомаб, мен бундай қилиб қўйибди, лекин бу жошмайди деганлар, чунки тортасин тамбоғи мана томони орқа тарафини жуб яққара ташлаган. Canın arada mı niyat işte bir dersen mümkün çünkü kiriş dersi şlop kuruptu mekin binada. Ana az dostlar kurup durgen de azıcık. Hikmet de işte farkı yoksa diyor kulak çıkardı. Do'stlar, qaysi sinfga kirmaylik, hamma sinfda shu holat mana shu yuvon o'yladi. Bizlar shunday prosta taklif o'zimizdan o'zimiz chiqib kulgilay, maktabda ishga tushiraylik deganimiz yo'q. Rasam deydi, mana shunday holat avariyali holatda maktab do'stlar.
Maktabga yordam qilish uchun minna siz Yamonqayalik yakka sadal bo'lishingiz shart emas. Siz bu Yamonqaya ham o'y maktab ham tak mechitda Xudoning uyida hisoblanadi do'stlar. Siz o'zingizni nimangizni ehsoningizni bemalol shu kartalarga tashlashingiz mumkin do'stlar. Aziz do'stlar, e'tibor berib qarasangiz, hozir maktabning orqa tomonida turibdi bizlar. Devolni ko'rsating, devol uzun 20 emas, 15 10 santimetrlar og'in. O'sha yaqin kunlarda bu degani o'sha qulab ketishi mumkin-da. Yaxshilab ko'rsatasizmi? Aziz do'stlar, hozir o'qituvchilar xonasi yoniga keldik. O'qituvchilar bilan ham birma bir suhbat qilamiz. Bu maktab sharoiti haqida vaziyatni aniqlaymiz. Do'stlar, ham qishloqlar. Buni agar o'quvchilik vaqtimizda ham oldingi eski ma'lumlarimizga misol nazarib, ma'lum bizlarga mehnat darsidan dars berardi mehnatda. Bizlar 8-9 sinf bo'lganimizda mana nima to'g'ri ma'lum ham bilardi. Bizning sinfga kirardan duvorlarimizni urib-urib aytardi, buni yoqinda maktab quloydi. Buni maktabimizni yangi qurishimiz kerak deyardi. Shundan keyin ham necha yillar o'tdi mana. Maktabimiz 1962 yilda Finski plani bo'yicha qurilgan Finskida. Hozir hammalaringiz buni ko'z bilan bir qarasalaringiz ham buni tomondan kelib, qibla tomondan quyosh chiqqan mahal qarasalaringiz 22 santimetr buni tomondan ketgan maktabimiz. Kechaygan toza. Avariyani safda yandi. Shuning uchun ham hamma hurmatli ham qishloqlar yangi maktabni qurishga hammalarimiz jon jihatdan harakat qilishimiz kerak. Yordam. Bir xillar yoqish so'zi bilan qo'llaridan kelguncha jismoniy tomondan ham yordam berishga harakat qilishimiz kerak. Buni Abdiyev Alisher sizga bizdan qo'shimcha qilish maktab haqida. Shu ma'lumotlaringiz. Ma'lumning gaplariga qo'shilamiz. Şu kollarınızdan kegince şu buna yardım verir şu mehtamızı, yani mehtamızı tadı kısa bunu şu sentyavr aylarda köçüp ötüşümüzde şu hareket kılayıp şu sizlerine bir tek yardımlarınız gerek. Buna İmam Şirala buna şu 500'te şifir yana kim kança yardım verip şunu okşakın yana bir yekte cigit çıksa tadı kısa pütüp getirir hemen. Köpten Birdan mutta kuch katta ishqi birlassa bir bola bo'ladi. Kalkamdan bersa ham ishqi birlassa xudo xolasa sentyabrda ishga tushadi maktabga. Faqat birlanish kerak. Birlanish kerak. O'zimizni kuchimiz bilan bo'ladi. Xalqni kuchi bilan bo'ladi. Mana shu yigitlarga xudo mingiga million bersin. Masalan, shu qisha maktabga maktabimiz bu vahimday gap. Agar masalan bir somon bersa, unga xudo mingiga million berishini beradi, xudo xolasa. Mana shu qo'llaydi. Bu yerda qancha bolalar o'qiydi, tushib butun bolalar o'qiydi. Hammasini nimasi, nima yaxshi gaplar aytiladi. Mana shu maktabimiz bitib qolsa, hammamiz uchun yaxshi. Mana shu kelajakdagi avlodimiz uchun, mana shu yerda bitirib ketgan bolalarning farzandlari o'qiydi, o'zlaringizning farzandlaringiz o'qiydi. Ularga albatta mana shunday yaxshi nimalar maktabxonalarda o'qisa yaxshi deb o'ylaymiz. Hammalaringiz mana shu bizlarni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Shukr kechayim yordam berdi haqiqatan. Shu bolalarimiz, qishloq hammaga rahmat. Yana endi baribir yetmayapti deb sabringiz. Mana shu qishloqimizda ajdodlarim charchadi. Yordam yordam berayotganlar ko'p bo'lyapti. Rahmat. Mana shu menga million bersa mana eshiklarga pul beryapti. Mana Karimov Alimardan bitta eshikka pul berdi, tashladi. Mana yerda nima meli qilib olim tashladi bitta eshikka. Mana shunday bolalarimizga rahmat. Xudo uylariga hech qachon nima qilmasin, topganlari to'ylarga bersin, shu berga yetgan bolalarni hammasiga rahmat, yanada qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Men ham mana shu ma'lumotlarning hammasini gapga qo'shilaman. Albatta, bu hammamizning niyatimiz, xudo xolasa yangi maktabga o'tsa, mana farzandlarimizga bundan-da mana shu o'qituvchilar kollektivi bundan-da bilimni yaxshiroq beradi degan umiddaman. Sizlar birgalikda hammalaringiz qo'llashlaringizni iltimos qilib qolamiz. Mana shu Ibrohimov Nizam aka boshlaganda bu kishi mana xudoning nimasi bilan bu kishi bu olamdan o'tib ketdi. Lekin bu kishi juda ham yaxshi ishni boshlab ketdi. Buni biz
Ahirge yetkizişimiz gerek. Bunu biz taşlap koyamayız. Çünkü bizning bu narsa, bu maktab hamish hammaga kerak. Bu maktabdan biz bilim olamiz. Bilimsiz bolalar hiç joyga boramaydi bolalar. Buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Agar u kishi bo'lganda albatta nima qildi? Mana yildi, yugurdi. Hamma o'qituvchi ham qarab turgan yo'q. Qishloqda yigitlari hammasi ham qarab turgan yo'q. Qishloq ahli hammasi yordam beryapti. Shuni biz oxirigacha yetkizib, xudo xolasa shu maktabga ko'chamiz. Ko'chsak ishimiz yanada yaxshi bo'ladi. Shuni sizlardan albatta so'rab qolaman. Sizlarda hammalaringizga xudo bersin, kam bo'lmasin. Topgan yigitlarimizni pullari to'yga bersin. Hamisha yaxshilik bo'lsin. Mana shu nimalaringizni agar qo'llasangiz bundan ham yaxshi bo'ladi. Gapirdim. Bir davlatda kuch katta ishdim. Mana hozir iqtisodiyotga katta ta'sir qildi bu nima ham. Chunki Rossiyadagilardan ham endi kam bo'lsa ham ularga hech gap emas. 4 so'm 5 so'm ham endi dildan chiqarib bersin hammasi. O'ytib majburiy qilib nima qilish kerak? Va maktabim va ham ertang kelajakda farzandlarimiz o'qiydi. Ishqilib shularga quvvat bersin. Mayli. Hurmatli aziz yurtdoshlar, aziz qishloqdoshlar, aziz zamondoshlar. Mana hammangizga ma'lumki, mana shu maktabimizda 38-chi o'rta umumta'lim maktabimizda qanchadan buyon ta'lim tarbiya ishlarida ishlab kelmoqdamiz. O'zingizga ma'lum, mana shu maktab ahvoli, maktab sharoiti. Albatta bu maktabning dars berishga talabati yo'q deganiga necha yillar bo'lib ketdi. Yangi maktabni u tarafdan qurmoqdamiz biz. Endi bu maktabdan u maktabga ko'chishimizga ancha moddiy tarafdan yetishmovchiliklar, xarajatlar yetishmayapti. Shunday ekan aziz yurtdoshlar, o'zlaringizga ma'lumki, mana shu maktabimizga, yangi maktabimizga o'zlaringiz zakot sifatida, xarj sifatida yordam bersalaringiz katta minnatdorchiligimizni bildirgan bo'lib qolar edik. Bu maktabimizda shart-sharoit yo'q unchalik. Bizlar ham yangi maktablar singari yangi zamonaviy maktablarda dars bergimiz keladi sharoitlar bilan. Lekin unga bizda imkon yo'q. Shunday ekan aziz do'stlar, qo'llaringizdan kelguncha yordam qo'llaringizni cho'zishlaringizni iltimos qilamiz. Bu gaplarni eshitgan barcha yurtdoshlar, shogirdlar, o'quvchilar 38-chi maktabni bitirib ketgan va o'z farzandlarini dunyoga yaxshi ta'lim olishni istayotgan insonlar yangi maktabga o'z yordamini, yordam qo'lini cho'zadi degan umiddaman. Ishlaringizga omad. Do'stlar, o'ylaymanki, videoni ko'rib ko'pchilikda fikri o'zgaradi. O'tgan videoda kimlardir ishondi, kimlardir ishonmadi. O'ylashdiki, shunchaki biz shunchaki o'zimizga o'zimiz yugurib yuribmiz. Maktabda hech narsa bo'lgan yo'q. Ko'rib ahvolini ko'rdilaringiz. Maktabni orqa tomoni 15 santimetrga mana shunaqa bo'lib qo'ygan, ya'ni qulayman deb qo'ygan. Endi xudo biladi qancha yana turib beradi. Shu yumalamasdan oldin mana shu yerga ko'chib chiqishi kerak bolalar, aziz do'stlar. Bizlar harakat qilyapmiz shu narsa uchun. Bo'lmasa bizga ham kerak emas. Mana shu maktab bitsa menga misol uchun nima foydasi bor? Shu farzandlarim borib o'qiydi, boshqa qiladi, o'sha foydasi. Lekin bunday meni sistemga pul keltirib yo boshqa narsa qilmaydi do'stlar. Men ham xudo xolasa mana shu o'zimni qo'limdan kelgancha yordam qilyapman. Mana shu yugur-yugurlariga misol hozir xudo xolasa Allohim yetkazsin. Mana shu pullar yig'ilsa hamma narsasini misol taxta kerak bo'ladimi, boshqa kerak bo'ladimi? Borib olib kelaman, lekin misol borib keldim, choy ichdik, benzin ketdi, unaqa narsa bo'lmaydi. Tinmatin hammasini hisobini beraman do'stlar. Bordikmi? Mana shu savdoni ham iloji bo'lsa, siyomkaga ruxsat bo'lsa, savdomizni ham olaman. Mana shuncha narsaga, mana shuncha pul ishlatildi. Lekin mana shu yerda choy ichdik, mana qa benzinga ketdi deb unaqa narsa bo'lmaydi.
Benzin hem özlerin bilesler, halsiler, Rusya'da ile bilmiydi. 8 somon bo'lgan dostlar, borib kelishga, kunda qatnashga, onu ancha narsa ketadi, doğrusunu etsem. Maktabga borasiz, yoqqa borasiz, ko'p narsa ketadi. Lekin bizni maktabga qo'shgan hissamiz shu bo'ladi dostlar. Endi bizlar sherdamiz, bu yerda daromad yo'q, o'zlaringiz bilasizlar dostlar. Hammalaringiz shu gaplarni to'g'ri tushunib, to'g'ri qabul qilasizlar degan umiddaman. Maktab sharoitini ko'rdilaringiz do'stlar. Endi xulosa chiqarish o'zlaringizdan. Menga foydasi shu aytganimdek, farzandlarim o'qiydi. Mana shu maktabni ertaroq bitkazsak, mana shu maktab qulab tushmasdan betta bitkazib olsak, o'zimizga qancha 100% yordam bergan bo'lamiz do'stlar. Farzandlarimizni xavfsizligini ta'minlagan bo'lamiz do'stlar, ya'ni İyi, yana bir gapni aytib o'tmoqchiman dostlar. Shu maktabga yordam berish uchun siz obязательно shu maktabda farzandingiz o'qishi yoki shu qishloqdan bo'lishingiz shart emas. Bu ham nima deydi? Bir xudoning uyidagi masjiddagi gap. Siz ham misol ehsoningiz bo'lsa, mana shu bir odam niyat qiladiki, mana shuncha pulni ehson qilaman, yo birov nima deydi, xudoyi qilaman deydi, boshqa deydi, o'shanaqa pullarni ham bemalol tashlashingiz mumkin. Albatta biz hammasini hisobini chiqaramiz. Oxir itogovay hisob chiqadi do'stlar. Hech kimning pulini bir tinini men qornimga yeb ketmayman do'stlar. Bunga 100% javob beraman do'stlar. Buni dokazat qilib beraman do'stlar. Xudo xolasa oxirida hammasini ochiq qilib chiqaraman do'stlar. Do'stlar, yana nimani aytamiz? Endi bu yog'i sizlarga bog'liq do'stlar. Bizlar qo'limizdan kelganicha qilib mana shu va maktablarga borib, misol hozir muallimlardan ham fikrini bildilaringiz do'stlar. Buni ham misol borib turib, men kelishib turib bu narsani qilganim yo'q. Bu bor narsa, chunki mana shu maktab shunday ahvolga kelib qolgan do'stlar. Videoni ko'rib chiqdilaringiz o'zlaringiz. Xulosa chiqarish o'zlaringizdan do'stlar. Men qo'limdan kelgancha harakat qildim. Mana shunday imkon mayda bo'lsa ham kanalim bor ekan, imkoniyat bor ekan, shuni ko'rsatishga men ko'rsatdim do'stlar. Xullas do'stlar, bir harakat qilaylik kuch birlikda do'stlar. Mana shu maktabda ko'p ketmaydi do'stlar. To'g'risi gap, agar 100 ming rubl yig'ilsa, agar mana shu polini xudo xolasa mana shu davlat tomonidan bo'ladigan bo'lib turibdi. Eshigi ramkasi, eshik ramkalari bitgan, ruchka puchkalari bitta ikkita yo'qlarni qo'yamiz. Eshigiga mana shu atkoslarini chiqarib, chala joylarini shpaklovka qilib, kraska qilishga deda 100 ming rubl meni hisobim bo'yicha yetish kerak do'stlar. Poliga yetmaydi, mana shu stenasi bilan nimasiga xudo xolasa koridorlarni kraskasiga bilmadim, tag'in yana shpaklovkasi yo eshiklariga mana shu 100 ming rublcha ketadi do'stlar. Kraskasiga yana deni ko'proq ketadi. Bunga pul yig'ladimi yo'qmi do'stlar, buni bilmayman do'stlar. Bu narsa endi sizlarga bog'liq. Xullas do'stlar, ichimda borini aytdim do'stlar. Endi o'zlaringiz bir o'ylab ko'rib, kimda sharoit bo'lsa, misol 1000 so'm emas, 10 ming tashlang. Agar sharoitingiz bo'lsa do'stlar, sharoitingiz yo'qingiz do'stlar, 500 tashlasangiz ham bo'ladi, 1000 rubl tashlasangiz ham bo'ladi, 100 rubl tashlangan bo'ladi do'stlar. Mana shu kartalarni hozir chiqarib qo'yaman, kartalarga bemalol tashlashingiz mumkin. Kartalar mana nomimda, ikkalasi ham, bittasi tojik, bittasi Rossiyskiy bank. Bobur Shukurov chiqadi, Bobur Ulug'bekov shay chiqadi, bemalol tashlashingiz mumkin do'stlar. Siz o'ylamang, hech kim yeb ketmaydi do'stlar. U dunyoga boramiz, javobini beramiz hamma narsani. Shuning uchun men ham Allohdan qo'rqaman, Allohning bandasiman, hech qachon bir tengaga xiyonat qilmayman do'stlar. Xullas shunaqa gaplar do'stlar. Yana nimadan aytmoqchi edim? Shu maktabga pul yig'ilsa, xudo xolasa hamma ish jarayonlarini bozorga borib nima olib kelsak, hammasida o'zim qatnashib, bir tinigacha o'zim sarflashib, birga yonida turib ko'rsataman do'stlar. Birovga bunday yig'ib turib, bunday bermayman hech qachon. Bu nima uchun? Sizlarning ishonchingiz uchun do'stlar. Mana shunday gaplar do'stlar. O'ylaymanki, to'g'ri tushundilaringiz, yordam qo'lini cho'zasizlar. Yordam qila olmaydiganlaringiz albatta like bosib podelistsa qilingizlar, ko'proq odam ko'rsin, ko'proq pul yig'ilsin do'stlar. Bu osonroq bo'ladi. Pul tashlanmaydigan sharoit yo'qlar, iltimos podelistsa qilib videoni tarqatingizlar. Hamma gaplarim shular edi do'stlar. Bo'pti, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Musofir yurtda yurgan do'stlarimizni hammalaringiz jonlaringiz omon bo'lsin do'stlar. Ona yurtga, onalaringiz yoniga eson-omon sog'-salomat qaytishlaringizni Allohdan so'rayman do'stlar. Xayr, omon bo'ling, sog' bo'ling do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.